من سوالم باریده. خب مختار اکی هستمسیز تودیمسیز من ابرار ابرار مختار علی مختار اکی مختار علی لینه مختار دادم علی ها ابرار اکی ما اتیزیم بلمیم من. خب اکی شو سوالم شونده که بو من حاضر بری قطار گپر بوده گن گپم اساسی سوالیم از اساسی سوالم کینگیسی بولاده. Shu ozgina nimani eslatib o'tmoqchiman. Bir joyda o'qiganimda shunday keladiki, Hazrati Navoiy kalomi bilan aytilganda osmon chodir, odamlar qo'g'irchoq. Alloh qo'g'irchoq bos. Tomoshabin kim? Balki Parvardigor o'zi uchun o'ylab topgandir bu ermakni degan so'zni jumlani o'qigan edim. Lekin bu mani savolim bas. Agar javob ichida shunga ham bir so'z bilan javob berib o'tkazsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, mana Azizbek, seni asosiy gapimiz. savolim. A? Azizbek, seni gapimiz bu? Yo'q. Umar Xayyomni nimasidan bu? Xo'p, mana savolim shuki, Allohni va'dasi bor, qiyomat kuni eng odil sud bo'ladi deydi. Agar bir nimadan ko'ngling to'lmagan bo'lsa, davo qilishing mumkin degan. Shu yerda aytaylik, men aytaylik bir 20 yoshimda olamdan o'tdim deylik. Lekin itoat etib, Xudoni ko'rsatgan yo'llarni bajarmasdan o'ldim. U dunyoga borganimda Alloh meni shu sud savol javob bo'lib turgan paytda men o'zimni da'voyimni aytyapman deylik. Nimaga menga itoat etmading, men buyurgan amallarni qilmading desa, men san meni jinni oldin olib kelib qo'yding. Agar hech bir 60 yoshgacha umr berganingda men ulgurgan bo'lardim balki, chunki bilamiz yildan yilga odamda aqli o'sib kelaveradi. Meni erta olib kelding, 60 yoshgacha hech umr berganingda balki yaxshi yo'lga yurgan bo'lardim degan tushunchani aytaman. Agar odilona bo'layotgan bo'lsa, bu yer yuzida har bir insonlarning umri bir xil bo'lishi kerak emasmi? Biriga kalta, biriga ko'p. Bundan kelib chiqib aytayaptiki, umri uzoq bo'lgan odamda ko'proq shans jannatga kirishlik. Umri kalta bo'lgan odamda shans kichikroq. Men shunday deb da'vo qilishga haqqim bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shu mani savolim. Birinchidan, Umar Xayyomga aloqador deyilgan, Umar Xayyom aytdi deyilgan baytlar, she'riyatga aloqador to'rtliklar barchasi isbotlanmagan Umar Xayyomga tegishliligi. Mashhur olim Imom Tabriziy Umar Xayyom she'riyat bilan shug'ullanmaganligini, Umar Xayyomning nomidan turli buzuq e'tiqoddagi odamlar, alkashlar, to'g'rirog'i Yevropani sharqshunoslari o'zlari she'rlar yozib Umar Xayyomga nisbat berishganligini ilmiy asosda isbotlashgan bu doktorlik ishi maydonda. Chunki bizda islom ta'limotiga ko'ra xabarlarni tekshirish kategoriyalarimiz bor. O'sha kategoriyalarga ko'ra Umar Xayyomni qo'lyozma asarlarida she'r yo'q. Va uning tengdoshlari Umar Xayyom she'r bilan shug'ullanganligi to'g'risida birorta xabar yo'q. Bir 20 ga yaqin asoslarni keltirgan Umar Xayyomga tegishli emas. Undan tashqari Umar Xayyom solih ahli sunna musulmon odam bo'lgan, uni asosiy bahslari falsafa bo'lgan, asosiy bahslari ya'ni boshqa fanlar bo'lgan va unga nisbat berilgan she'rlar, o'sha siz aytayotgan Alloh o'zi qo'g'irchoqni yaratdimikin, tomoshabin o'zimikin degan gaplar, bular qadimgi eski sofistikaga aloqador buzuq e'tiqoddagi odamlarni tushunchalari bo'lgan. Ulardan bittasi masalan, azalda loyimni qorganda Xudo bilardi fe'limda ne bo'lur paydo, hukmidan tashqari emas gunohim, ne uchun mahsharda beradi jazo. Mana bu gap Jabriy degan tariqatni gapi o'zi. Jabriy degan buzuq e'tiqoddagi odamlar bo'lgan, o'shalarni tushunchalarini qo'llab-quvvatlaydigan fikr. Umar Xayyomdan bunaqa gap chiqishi mumkin emas. Xo'p, bunaqa buzuq tushunchalar bilan Umar Xayyomni biz din, shariat
shariatni asoschisi shuni gapi gap deb qabul qilmaymiz. Farazan Umar Xayyom aytgan bo'lsa ham. Xo'p, ikkinchisi 20 yoshda o'ldim deylik. Nimaga o'ldirding meni? 60 ga chiqqanimda iymonga kelardim. Desamchi, deyapsiz va bu gapingizni ayta olishligingizga hujjat o'laroq qiyomatda da'voying bo'lsa ayt, deydi Alloh taolo, deyapsiz. Buni Kant aytadiki, a priori deydi. Noto'g'ri narsani to'g'ri deb qabul qilib olib, o'sha narsaning ustiga xulosa yashash. Hech bitta joyda qiyomat kunida inson da'vo qila olmaydi. Da'voni dunyoda qilasiz. Oxiratga borganingizda da'vo qila olmaysiz. Bizni e'tiqodga ko'ra, Alloh taolo kimni jahannamga solsa, adolat bilan soladi. Kim jannatga kirgizsa, fazilati bilan jannatga kirgizadi. Qilgan amali bilan emas. Bo'pti, kiraver deydi, kiradi. Alloh taolo ya'ni beradi shundoq. Alloh taologa nisbatan ya'ni hech kim da'vo qila olmaydi. Endi buni Alloh taolo bizni yaratmasdan ham jahannamga, jannatga sola olardi. O'zi yaratgan hammamizni ruhlarimizni jasadga kirgizmasdan turib shundoq olib kirib tiqib qo'ysa bo'laveradi jannatga ham, jahannamga ham. O'shanda jahannamdagi odamlar nima derdi? Hozir siz aytayotgan gapni qilishi mumkin edi. Aytishi mumkin ediki, sen bizni Allohim dunyoda chiqarmadingki, biz o'sha jahannamga loyiq ishni qilmas edik. Biz axir ateist bo'lmasdan senga iymon keltirib kelgan bo'lardik, deb bahona qilishi mumkin. Bizni dunyoga yaratdimi? Dunyoga chiqdikmi? Aslida hujjatni bizga qoyim qilyapti hozir. Siz har bitta narsangizga o'zingiz hujjatsiz. Siz har bitta bosayotgan qadamingizga mantiqan javobgarsiz. Dunyoda javobgarsizki, oxiratda nimaga javob bermaysiz? Deydi ulamolar. Endi undan tashqari Qur'onda Alloh taolo aytadi. O'lgan odamlar, masalan, bu dunyoda Allohga iymon keltirmasdan o'ldi. O'lgandan keyin ular nima deydi? Walau raddu la'adu lima nuhu anhu va innahum lakatibun deydi. Walau raddu, agar bizni qaytadan dunyoga chiqarsang, ey Alloh deydi. Mana qarang, 1400 yil oldin siz bergan savolni javobi Qur'onda bor ekan. Qaysi sura? An'om surasi 26-28 oyatni ochib o'qing. An'om surasi. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Walau raddu la'adu lima nuhu anhu. Agar biz ularni dunyoga qaytarib chiqarsak, biz qaytargan narsalarni yana qilishadi. Va innahum lakazibun, bular o'zi yolg'onchilar, deyapti Alloh taolo. Meni 20 yil, yana 60 yil yashatganingdaydi, men 20 yildan keyin ko'p yashagan odamni jannatga kirish imkoniyati keng bo'lardi, balki tushunib yetardim, degan bahona. Alloh taolo aytayaptiki, yolg'onchi bular, deyapti. Agar 60 emas, 600 yil yashatsam ham bular iymonga kelmaydi. Nimaga? Qalblarida buzuq narsa bor. Allohga bo'lgan isyon bor. Haqiqatni ko'rmaslikka qasdlari bor. Shuning uchun ular haqiqatni tan olmaydi, deyapti. Walau raddu la'adu lima nuhu anhu. Ularni qaytarilgan narsani yana qaytadan qiladilar ular. Alloh taolo biladi insonni. Endi bu bilishligi insonni majburlaydimi degan savol tug'iladi. Ikkinchi savol. Yo'q, majburlamaydi. Majburlamaydi. Inson o'zi tanlaydi. Endi bitta savol bor mana shu yerda. Masalan deydik, ateist dunyodan o'tsa, biz musulmonlarning e'tiqodimizga ko'ra abadiy jahannamga ketadi. Abadiy. Abadiylik bor. Insonning ruhi o'lmaydi. Alloh taolo jasadni ham o'lmaydigan qiladi qiyomat kunida. Bizni ruhimiz chiqib, o'lib, chirib, qaytadan tirilamiz. Tirilganimizda ruh yana jasadga kiradi. Agar ateist holda dunyodan o'tsa, abadiygan jahannamga kiradi. Bizni e'tiqodimiz. Buni qabul qilish qilmaslik ixtiyoriy. Bugungi kunda xohlagan xohlaganini qabul qilsin. Hech kimni qo'rqitayotgan joyim yo'q meni. Faqat e'tiqodimizni aytayapman. Alloh taolo shuni aytadi. Ateist abadiy jahannamga ketadi. Endi savol tug'iladi. Yashagan bo'lsa 20 yil yashagan shu odam. Yoki yashagan bo'lsa 70 yil yashagan. Nimaga 70 yillik umr uchun abadiy jahannam azob bo'lyapti? Qani adolat deyish mumkin? Shunda shuni misolini aytib
İmam Maturidi aytadılar ki, uşa ateistinin itikadı abadi boladı. İtikadı abadi. Eğer o abadi yaşasa, abadi Allah'a iman kiltirmeye yürü uğradı. Çünkü iman meselesi, akıl meselesi mez. Akıl iman kiltirgenden keyin imanını kuvvetleş üçün yine gerek. Akıl bilen imanını özü kolge kırıtılmaydı. İman kabul kıgenden keyin imanını samimi kalp, kalbiga joylashtirgandan keyin akıl onu tasdiqlashni boshlaydi. Demek o 20 yıl yaşadım ben 40 yıl yaşaganimdaydı. Belki iman keltiraydim dese Alloh taolo aytadi, seni men yarattım mı deydi. Senge yana qaytadan imkoniyat bersam, sen yana qaytadan inkor qilaverasan. Bunu bilemem ben deydi. Alloh taolo adolat bilan onu kirgizadi. Cennet ham şu. Mesela meni e'tiqodim uzun umrum 70 yıl, 60 yıl, 50 yıldır bilmiyorum ben. Neçi yıl yaşaşımdan kat'i nazar şu itikadımda müstahkem turuşlukke kastı gelmem ben. Başımda nime gelişten kat'i nazar, hayatım nime buluştan kat'i nazar. Allah'a bugün imanımda mahkem yapışıma gelmem ben. Hemen arsamdan mahrum bulsam, bulay, imanımdan mahrum bulmasızlıkke hareket kılamam. Demek bu abadi itikad deyiladi. Şunun için abadi cennet bulan mükafatlanışke layık buladı. Tushundingizmi? Javobingiz tugagan bo'lsa, men javobingizdan qoniqmadim. Xo'sh, bu yerda aytadigan bo'lsak, demak, Alloh oldindan bilgan hamma yo'lga yurmasligimni va nima deydi, ateist bo'lishligimni bilgan va meni ko'rgazma uchun ataylab jazolashlik uchun bu dunyoga yuborgan. Shundaymi? Unday emas. Oxirgi jumla to'g'ri. Yo, taqdirni o'zi yozgan-ku, taqdirimni yozganda bilgan-ku, men kitobi nima deydi? U hidoyat o'zidan, hidoyatni bermaslik, berishlik o'zidan. Demak, men mana shuni qabul qilmadim. Demak, o'zi menga hidoyat bermadi. To'g'ri, menga aytishingiz mumkin, senga tanlash huquqini bergan edi, lekin shu tanlash huquqimda ham men qaysi yo'lni tanlashligimni o'zi bilgan-ku. Demek, mani iminni ana şu bu dünyaya keltirip, hammaga ko'rgazma qilib, dozaqda kuydirish uchun yaratgan. Mana shu endi Allohning adolati. Oxirgi jumla xato. Boshdagi jumlalar to'g'ri. Siz aytayapsiz, men qabul qilmadim, bermagan deyapsiz. Qabul qilmaganingizdan keyin bermaydi-da. Bu bir. Ikkinchidan. Bu savolingizni ikkinchi savol deb men jumlani bir qisqa mo'tarizda jumla qilib aytib ketdim. Alloh taolo bizni qadarimizni bilish haqidagi mavzu ikkinchi mavzu. 20 yosh, 60 yoshga kirganimda edi, unda bo'laydi degan gapingizning javobi bo'ldi. Unga qoniqdingiz o'zi. Unga boshqa javobingiz yo'q sizni. Faqat endi taqdirga kirib ketyapsiz. Taqdirning savoli alohida. Eshiting, taqdir shunday gap. Allohga iymon keltirar ekanmiz, Allohga bo'lgan iymonimiz bizni Allah her narsani biladigan zot deb iymon keltirishimiz kerak. Allah her narsani biladigan zot. Agar bizni qadarimizni bilmasa Alloh bo'la olmaydi. Bu unga tegishli narsa. Bizga tegishli narsa nima? Bizni qadarimizda bizga Alloh buyurgan narsani tanlash buyrug'i bor. Allohni bilishligini bahona qilib bizga buyurilgan ishni qabul qilmasak biz javobgar bo'lamiz. Soddaroq qilib tushuntiray sizga. Jinoyat kodeksida o'g'riga jazo qo'yilganligi aniq. Aniq o'g'ri jazolanadi. O'g'rini jazolashlik haqidagi qonun yozilgan jinoyat kodeksini misol qilib o'g'irlik qilgan odam o'zi jazolanadi. Sanlar yozganing uchun men o'g'irlik qildim degan odam qutula olmaydi. Endi shu jumlani kengroq tushunadigan bo'lsangiz, Alloh taolo bandalarini biladi. Ularga qabul qilmagani uchun hidoyatni bermaydi. Siz agar hidoyatni qabul qilaman deb yarim qadam tashlang, qalbingizda Alloh subhanahu va taolo sizni fikringizga 20 qadam ma'rifatni tashab qo'yadi. Chekinsangiz, ma'rifatni chekintiradi. Bu yerda tanlov xususiyatiga beriladi. O'zingiz aytib turibsiz. O'zingiz aytyapsiz, "Men qabul qilmadim, Alloh bermadi" deyapsiz. Qabul qilmasangiz bermaydi.
Bu xususiyatda qadarga aloqador masalalar Allohning sifatiga aloqador masalalar. Ha, Alloh biladi. Lekin qadarda nima borligini siz bilmaysiz, men bilmayman. Shundoq ekan, tavakkal ko'zi yumib olib shaqqillatib ketilmaydi. Aqli hushi bor odam atrof chekiga qaraydi. Ya'ni eng to'g'ri ta'limot qaysi? Odam o'ldirma deyapti, o'g'irlik qilma deyapti. Faqat Allohga iymon keltir, borliqni yaratganga iymon keltir, Allohni aytganini qil deyapti bir ta'limot. Ikkinchi ta'limot xohlaganingdek yasha deyapti. Pascal nima deydi? Tanlovlar ichida ehtimoli manfaatli bo'lgan narsani aqli hushi bor odam tanlaydi deydi Pascal. Farazan deylik, qiyomatda oxiratda hech narsa yo'q. Musulmondan baxtli hayot kechirmayapsiz. Bir narsangiz, ya'ni bir narsangiz o'sib chiqayotgani yo'q, bir narsangiz ko'payib ketayotgani yo'q. Musulmon bilan bir xil hayot kechiryapsiz. U ham o'sha hayotda yashayapti siz ham. Vaqt bir xil o'tyapti ikkalamiz ustidan. Siz qaysidir uyda o'tiribsiz, men qaysidir uyda o'tiribman. Bir xil o'tyapmiz. Farazan deylik, qiyomatda hech narsa bo'lmasa, men ham yutqizib yetganim yo'q. Sizdan bir narsa yutayotganingiz yo'q. Lekin endi farazan Paskalni qoidasi bo'yicha meni aytganim to'g'ri bo'lib qolsa, juda ko'p narsa yutqizasiz. Qadarda sizni Alloh taolo bo'yningizga qo'yib bera olaydi. Men berkitib qo'ygan edim. Agar mana bu yo'lni tanlasang, mana bu yo'ldan seni chiqaraman, bilaman uni. Bu yo'lni tanlasang, bu bilan chiqasan. Ateizmni tanlasang, bunday bo'lasan, musulmonchilikni tanlasang, bunday bo'lasan, deydi. Qur'oni Karimni deyarli barcha oyatini o'qing, ixtiyorga buyruq qilgan. Sizni ixtiyoringizga tegishli bo'lmagan narsani Alloh so'ramaydi. Ixtiyoringizga tegishli bo'lmagan narsa nima? Qaysi otadan tug'ildingiz, qaysi onadan tug'ildingiz? Bunga o'xshagan mavzular bor, bulardan so'ralmaysiz. Lekin tanlov ixtiyoringiz bor. Hozir bu guruhga sizni kimdir majburlab olib kirdimi? Yo'q, tanlab kirdingiz. Bu gaplarni sizga majburlab kimdir miyangizni ochib tiqishtiryaptimi? Yo'q, qabul qilish ixtiyori sizda. Siz aqlingiz yetadigan darajada o'zingizni tilingizda gapirayotgan odamdan bir informatsiyani olyapsiz. Sizni yaratgan zot bo'yningizga qo'yib beradi sizni o'zingizda inkor borligini. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, hamma jannatga kiradi, faqat yuz o'girgan kirmaydi dedilar. Sahobalar hayron bo'lgan, yo Allohning rasuli jannatdan ham yuz o'giradimi? Kim yuz o'giradi deganda, inkor qilgan yuz o'girgan, qabul qilgan jannatga kiradi dedilar. Qadar masalasi kattada, men qisqaroq qilib buni aytib qo'ydim shunaqa deb. Xo'p. 3-chi savolingiz. Xo'p, bu Pascalning gapiga kelgan bo'lsak, men hech narsa yutqazmayman degan joyingizga men ozgina nima qilib o'tib ketaman, keyin savolga o'taman. Sizni yutqizib turgan narsangiz ne to'lka sizga, butun shu ishonuvchilarni yutqazib turgan narsasi narigi dunyo abadiy hayotni oldida bu dunyoni qadrlamaslik. Chunki u dunyo abadiy hayotni oldida bu dunyo hech narsa emasligi. Xo'p, mani savolim man aytdimki, demak, man mana shu yo'lni tanlashligimni Alloh bilgan. Agar bilmagan bo'lsa, unda u Akbar nomiga loyiq emas. Bilgan, lekin baribir ish qilib. Mani lekin baribir yaratdi, bilib turib. Mana shu savolim asosiysi, bilib turib nega meni yaratdi? Meni yaratmay qo'ysa bo'lavardi. Lekin men immin o'sha tanlamasligimni bilgan. Siz aytyapsiz, sen oldin bir qadam oldinga bos, keyin u senga qarab 3 qadam oldinga bosadi deyapsiz. Xo'p, men e'tiqodli bo'lgan oilani farzandiman. Endi shunchaki e'tiqodli emas, men o'ta e'tiqodli bo'lgan oilani farzandiman. O'qib chiqib, arablar istilosini ko'rib, buni o'qib chiqdim. Arablar qanday kirib kelganligini va bilim fanga Qur'on to'g'ri kelmay turganligini va Qur'onda ba'zi bir joylarda osmondan do'l yog'ishi, tog'lardan tushadi, mana shunga o'xshash so'zlarni ko'rib, men bu narsa noto'g'ri ekan dedim. Mana shuning uchun men chiqdim. Demak, Alloh menga bergan e'tiqodni o'zi olib qo'ygan bo'lyaptimi? Bu yerda agar o'zi shuni bilgan bo'lsa, mani nega meni yaratdi unda? To'g'risini ayting, aljiradingiz-a? Men aljiraganim yo'q, bu yerda eshitib turganlar o'zlari baho berib olishadi. Kim aljirayapti, kim nima qilyapti? Hop, eshiting. Siz aytdingizki, hozir Alloh meni nimaga yaratdi?
meni shunaqangi ateist bo'lishligimni bilarkan, nima uchun meni yaratdi? Mendan so'ramasdan meni yaratdi. E'tiqodli oilani farzandiman. Men o'qib chiqdim, arablarning istilosini, Qur'onning xatosini topdim, deyapsiz-da. Nimaga meni yaratdi bilarkan? Mana shuni aljirash deydi. Filologiya, любой filologdan shunday jumlangizni yozib, shunday o'rtaga qo'ysangiz, sizni nima uchun yaratdi, nimaga qildim? Qildirdi deyishingiz kerak. Agar haqiqatda aljiramasdan to'g'ri tushsangiz, nimaga meni shu Allohning kitobini o'qib, arablarni bosqinini ko'rib, o'qib chiqib, ularni xato ekanligini nimaga menga bildirdi deyishingiz kerak. Tamam, men sizga bir adabiyotdan ham, filologiyadan ham o'zgan dars berib qo'yay. Endi sizga qaytadan aytaman. Bir odam dindor oilani farzandi ekanligi u bolani dindor bo'lib qolishligini taqozo qilmaydi. Nuh alayhissalom payg'ambar bo'lgan, o'g'li kofir bo'lgan. Ibrohim alayhissalotu vasallam payg'ambar bo'lgan, dadasi Ozar kofir butparast bo'lgan. Alloh taolo aytadi, biz deydi, tirikdan o'likni, o'likdan tirikni chiqaramiz deydi. Ha, Alloh chiqaradi shuni. Siz juda ko'p odamlarga ibratsiz. Allohning hikmatini oldida biz qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Sizda o'zi qildim, o'qidim, bildim degan o'zingizga nisbat berayotgan jumlalar turibdi. Ana shu o'qidim, ko'rdim, bildimga javob berasiz. Dunyoda hozirman, siz bilan shu bahsni davom ettirsak, sizga savol bersam javob beryapsiz-ku, to'g'rimi? Men sizga o'sha Qur'on oyatlarini, arablarning istilosi degan gaplaringizni tarixiy fakt sifatida keltirib beraman, javob bera olmay qolasiz. Natijada men deysiz, Abror Muxtor Ali bilan gaplashuvdim, gapni aylantirdi deb ketasiz, o'zingiz sahifangizda gapirib yurasiz. Shu dunyoni o'zida qildim, bildim, tushundim degan gaplaringizga javob bera olmaysiz. Qur'oni Karimda u xatolar deyapsiz-ku. Yarim chiziq xato topsangiz, butun boshli islomni cho'ktirasiz. Butun boshli islom cho'kadi. Ya'ni da'vo qiladi Qur'on, da'vo qiladi. Walau kana min indi g'oyrilloh, agar bu Qur'on Allohdan boshqaniki bo'lsa, odam o'zi to'qib olgan gap bo'lsa, la vajadu fihi ixtilofan kathira. Uning ichida ko'p ixtiloflar, xatolar topardingiz deydi. Xato bo'lishi mumkin emas. Qur'onning birinchi oyati Alif lam mim zalikal kitob la roiba fi. Bu kitob ichida umuman shubhasi yo'q kitob. Bu da'voni banda yozib 1400 yildan beri maydonda tura olishligi mumkin emas. Mumkin emas. Qur'onda xato topdim deb mana bu boshqa biz bilan gaplashgan ateistlarni o'zini xulosasi bilan ilm degan gapga aloqasi yo'q buni. Siz xato o'qigansiz, xato tushungansiz. To'g'risini eshitishni xohlamayapsiz. Qabul qildim, tushundim, haqiqatni eshitmadim. Buni ham qo'shib qo'yishingiz kerak. Haqiqatni eshitganingiz deydi, qabul qilganingiz deydi, bu hodisalar boshqacha jarayon topardi. Alloh taolo buni bo'yingizga qo'yadi. Abror Muxtor Ali bilan falon kuni falon guruhda gaplashgansan, senga hammasi tushuntirilgan. Agar tushunmagan bo'lsang, mana joylarda sen ataylab shuni tushunmaslikka harakat qilgansan. Deydi, Alloh taolo jahannamga solsa, adolat bilan soladi. Nimaga yaratdi? Alloh taolo Qur'onda aytadi. La yus'alu an la yus'alu nima edi? Xullas o'zbekchasi Alloh so'raluvchi zot emas, balki u so'raydi. Masalan, sal sizni misol qilmay, bir o'g'il otasiga, onasiga qarab, nimaga mendan beso'roq meni dunyoga keltirding desa, nima deb javob beradi ota-onasi? Biz sendan so'rab o'tirmaymiz deydi. Biz seni dunyoga keltirdik deydi. Endi bandani men misol keltiryapman. O'g'il otasiga qarab, meni mendan so'ramasdan dunyoga keltirding. Endi men seni ota demayman. Men senga qarshi yuraman desa, naqadar axloqsizlik, naqadar insoniy qonuniyatga zid gap bo'ladi. Buni hamma tan oladi. Ateist ham tan oladi. Qanaqa qilib otasini tan olmaslik kerak? Yo'q, ota keltirdi-da. Ha, bo'ldi, o'zining kayf safosini o'yladi, lekin keltirdi dunyoga, nima qilay deydi. Yomon bo'lsa ham shu otam deydi. Endi butun borlig'ini yaratgan zotga meni nimaga so'ramasdan dunyoga keltirding desangiz, o'shani javobini ko'rasiz siz o'sha kunida. Dunyoni o'zida ko'ryapsizmi javobini?
Misol keltiryapman. Bitta otaga ki shu gapni gapirsa bola qanaqa baho oladi? Alloh taolo yaratadi insonni qaysi e'tiqodda bo'lishligini biladi. Bu Allohni sifati bu. Lekin bilish Alloh subhanahu taolo bir narsani bilaman deyishligi o'sha bandani o'sha bilimga majburlash hisoblanmaydi. Ijboriy emas bu. Yana bitta narsani misol keltiray. Mana bizni e'tiqodimizda shunday narsa bor. Rizq Allohdan degan e'tiqod bor bizda. Ya'ni rizqimizni Alloh beradi. Lekin ana shu e'tiqodni qayerga joylaymiz desa, qalbimizga joylaymiz uni. Qo'limizga, oyog'imizga, aqlimizga, ko'zimizga, quloqimizga bo'lsa, rizqni qidir degan buyruqni beramiz biz. U bizni rizq Allohdan degan e'tiqodimizga zidmas. Alloh subhanahu va taolo bizni nima ekanligimizni biladi. Uni bilishligi bizni to'g'ri ishni tanlashligimizga to'siq bo'lmaydi. Yo'q, biz iymonni tanlaymiz desak, Alloh taolo qasdan bizni majburlab ateist qilib qo'ymaydi. Buni misolni keltirdim. Bu guruhga sizni hech kim majburlab olib kirgani yo'q, kirdingiz o'zingiz. Nimaga? Alloh hujjatni qoyim qilyapti sizga. O'zingiz kirdingiz. O'zingiz o'zingizga javob berasiz. Qiyomatda hech kim bo'lmaydi oldingizda. Bitta o'zingiz borasiz. Va kulluhum atihi qiyomat kunida har birlari yawmal qiyamati farda, yakka-yakka holda keladilar. Atrofingizda ushlab, mana bu ateist bo'ldi, mana bu meni ham qo'llab-quvvatlovdi, buni gapiga ishonmadim deya olmaysiz. O'zingiz javob berasiz o'zingizga. Oynaga tikilingda siz. Hey bek deng. Mana shu gapga sen o'zing javob bera olasanmi deng. Javob bera olasiz, marhamat. Bemalol. Bismillah, davom eting. Lekin sizni nima uchun yaratganligini Alloh sizga isbotlab beradi. Birinchidan, mendan so'rashga haqqing yo'q deydi. Otangdan so'rashga haqqing yo'qmidi? Ha. Men yaratuvchi zotman deydi. Xohlaganimni yarataman. Men seni yaratdim, imtihon qildim. Imtihondan o'ta olmaganingni mana bu aybi seni bo'yningda deydi. Tanlovni qilmading. Senga necha bora yetkazdim deydi. O'zing bilgan tilda Abror Muxtor Ali ham yetkazdi deydi. O'zing bilgan tilda deydi Farruh Biroy ham yetkazdi deydi. Sen bilgan tilda Google'dan qidirganingda o'tda ham bor edi deydi. Sen faqat o'zingni inkoringa aloqador narsani ko'rishga harakat qilding. Tanlaganingni yaratib berdim, men zolim emasman deydi. Nimani tanlasangiz, shuni yaratib beradi Alloh taolo. U Alloh taoloning bilishligi majburiy bo'lganda edi, dunyodagi hamma jinoyatlarni bittada to'xtatib qo'ya olaydi Alloh taolo. Nimaga to'xtatmaydi? Tanlagan odamga tanlovini yaratib beradi. Alloh taolo adolati bu. Sizni tanlovingiz bu. Tanlovga javob berasiz. Buni bundan ortiq, ya'ni aqliy, mantiqiy javobi o'zi kerak emas. Yana shunga qaytib kelaverish uchun inson bu jumlani tushunmagan bo'lish kerak. Shu javob. Yo, siz nima Muxtor aka, siz nima dedi? O'zingizni javobingizga mana Abror aka, uzr. Siz savolimni o'zingiz beradigan javobga burib to'g'irlab olyapsiz. Meni bergan savolim o'zi aslida shuni tanlamasligimni bilgan-ku. Chunki bilguvchi zot. Majburlamagan. Majburlamaganda bilishligi uni ilohligiga aloqador. O'shani aytayapman-da, bilib turib, nega meni kak bu ko'rgazma qilib yaratdi? Lekin bilgan. Ko'rgaz bilgan. Men sizga aytayapman-u, masalan, yuqorida misol keltirdim. Bilishga aloqador bizdagi ma'lumot Allohga bo'lgan iymonni aloqasiga tegishli. Ya'ni yuqorida aytdim, rizq Allohdan degan bizni e'tiqodimiz bizni jasadimizni rizq qidirishdan to'xtashlikka sabab bo'lmaydi. Alloh biladi degan ma'lumot bizni kufrni tanlashligimizga sabab bo'lmaydi, hujjat bo'lmaydi. Iymonni tanlashimiz ham mumkin. Biz ertaga nima bo'lishimizni bilmaymiz u. Ertaga sizning mutlaqo fikrlaringiz o'zgarishi mumkin. Ertaga mutlaqo siz tanlovingizni yangilashingiz mumkin. Siz qaysi otadan tug'ilganingizga javob bermaysiz. Tanlagan tanlovingizga javob berasiz. Zaharni tanlab ichsangiz o'lasiz. Qadarda shuni biladi Alloh taolo. To'g'ri narsani yesangiz u sizga ozuqa bo'ladi. Uni ham biladi Alloh taolo. Tanlov sizdan. Zaharni tanlasangiz o'lasiz. Sizni o'lishingizni biladi Alloh taolo.
Lekin zaharni tanlamasdan to'g'ri toza narsani yesangiz sizga ozuqa bo'ladi. Uni ham biladi. Bilish mana shu ma'noda. Siz zaharni yeyishingizga Alloh sizni majburlamaydi. Majburlash ilmga aloqasi yo'q, deyapman. Tushunyapsizmi? Tushunyapman, gapiravering. Agar gapingiz tugagan bo'lsa, keyin men gapiraman. Tugadi. Tugadi shu. Xo'p, endi bo'pti, masalan, boshqa nimaga o'taylik, chunki men baribir o'zim kutgan, o'zim nima qilgan javobni ola olmadim baribir. Chunki baribir aytilinyapti, ha. Qarang. Bu yerda haqni yuborgan shu kitob nima uchun imminni arab tilida kelgan? Nutqi past bo'lgan, tushuntirishi qiyin bo'lgan. Bu yerda haqni bildirishlik uchun kelganmi yo haqni berkitishlik uchunmi? Qur'onda bir joyini o'qib chiqib, mana bu yerim, mana bunday ekan, desa, sen oldin arab tilini o'rgan deyiladi. Arab tilini o'rganganingizdan keyin borib yana mana shunday desiz, yo'q, bu hozirgi arab tili emas, bu qadimgi arab tili, bu eski shevada kelgan deyiladi. Mana shundan kelib chiqib, bu eski shevada kelyap turgan so'zlarni talqin qilish faqatgina arab ulamolariga. Mana shu yerdan kelib chiqib bilinadiki, arab istilosi bekorga bo'lmagan. Butun musulmon qilib ham yo'qni boshqarishlik uchun, chunki oxirgi talqinni ham o'zlari qilishadi. Agar Alloh buyuk zot mana shunday oxirgi inson instruksiyasini yuboryap turgan bo'lsa, butun dunyo birdek o'qiy oladigan, tak bu fan tiliga o'xshagan, matematika, fizika, bularni tili bir xil butun dunyoda. Nimaga shunga o'xshash tilda kelmagan, nutqi past bo'lgan, so'zini bitta so'z 20 xil ma'noni bildiradigan so'zda kelgan. Bu odamlarga haqiqatni yetkazish uchunmi yo haqiqatni berkitish uchunmi? Xo'p, nutqi past, arab shevasi, noto'g'ri gaplar, ma'lumoti yo'q odamni, birinchi sinfdagi bolani 10-sinf programmasi haqida bir joydan o'qib olgan gap xolos. Siz oldin bu ma'lumotlarni isloq qilib olishingiz kerak, to'g'rilab olishingiz kerak, to'g'ri jumlalar tuza olishingiz kerak. To'g'ri jumla shunday bo'ladi. Nima uchun Qur'on arab tilida nozil bo'lgan? Nima uchun? Bo'ldi, savol shu. Nima uchun Qur'onni hamma birdek tushunmaydi? To'g'ri savol shu. U o'zingizdan bir xulosani chiqarib olib, arab bosqini bo'lgan, o'sha siyosatni boshqarish uchun bo'lgan. Bu xulosalaringiz xato xulosalar. Aka, shu joyda men ozgina nima qilib o'tib ketaman, shu xato degan joyingizga 2017-yili O'zbekiston maktab tarix kitobiga, 7-sinf tarix kitobiga arab istilosi haqida nimalar kiritilgan. Ishonmasangiz ochib o'qishingiz mumkin. Xato o'sha. Ta'lim tizimida bo'lsa ham, buni bugungi kundagi O'zbekiston ta'lim vazirligida tasdiqlagan bo'lsa ham, mana aytaman, xato. Istilo bilan fathni o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Fathda kirib kelib oldin da'vat qilish kerak, unda ko'nmasa keyin jizya tak taklif qilinish kerak. Shunday huquqlar bizning ota-bobolarimizga berilmagan. Xo'p, bir ota-bobolarimizga berilmagan narsa islomni xato deganiga sabab bo'lmaydi. Bermagan odam o'zi javob beradi. Islom o'shani berish kerak. Ko'ryapsizmi, jumlalardan o'tib ketyapsiz siz. Men sizga qaytarib aytaman. Jumlani qanday tuzish kerak? Nima uchun arab tilida Qur'on nozil bo'lgan? Bo'ldi, mana shu savol. Alloh taolo xohlasa o'zbek tilida ham nozil qila olardi. Xohlasa ingliz tilida ham. Alloh taolo arab tilida nozil qildi va Qur'onda taxminan 3ta yoki 5ta joyda biz arab tilida nozil qildik. Afala taqilun degan. Ha? Yusuf surasida. Alif lam ro tilka ayatul kitob al-mubin inna anzalnahu Qur'anan arabiyan. Albatta biz Qur'onni arabiy Qur'on qildik. La'allakum taqilun. Shoyat aqlilarni ishlatsanglar dedi. Bu aqli bor odam tushunadigan gap bu. Ya'ni aqlingizni yaxshilab ishlatsangiz, vaziyatni yaxshilab solishtirsangiz, tillarni yaxshilab o'zlashtirib o'rganib chiqsangiz, arab tili xususiyati Qur'onning ilohiy vahiyligiga javob beradi. Qur'on yer yuzida tillar ichida arab tilidan boyi yo'q. Eng boy til arab tili. Ikkinchi o'rinda fransuz tili turadi. Fransuz tilining lug'at boyligidan 2 barobar ko'p.
masalan 600 ming fransuz tili lug'at mufradotlari bo'lsa 1 million 200 ming arab tilida bor. 2 barobar ko'p. Ya'ni bu aql ishlatib, aqli xushi bor odam aytadiki, bekorga arab tilini tanlamagan, agar bir odam bo'lganda edi u boshqa mamlakatdan chiqib o'zining tilini tanlardi deydi. Bu bir savolingizning javoblaridan bittasi. Hatto bir odam bor, hozir nomi esimga kelmayapti. U aytadiki, tasavvurimizdagi shahar, tasavvurimizdagi mamlakat deb bir asar yozgan. Asarda masalan, shunaqa shahar bo'lish kerak, shunaqa bozor bo'lish kerak, shunaqa maktab bo'lish kerak deganda, deb kelib-kelib oxirida unga savol berishgan. Siz tasavvur qilgan, siz xohlagan mamlakatning tili qaysi bo'lishini xohlardingiz deganda arab tili degan. Arab tili xususiyatidan boshqa luboy til, men bu bilan o'zbek tilini, qirg'iz tilini, tojik tilini pastga urmoqchi emasman. Hamma tilning o'zini jozibasi bor, zarofati bor. Til bo'yicha men o'zim filologman. Til bo'yicha luboy odam bilan bahslasha olaman. Lekin arab tilining xususiyati boshqa tillarning boyligidan, nazokatidan ancha ustun turadi. Shuning uchun Alloh taolo la'allakum taqilun degan. Shoyat aqlingizni ishlatsanglar deb arab tilida nozil qildik deyapti. Aqlini ishlatgan odam Qur'on arab tilidaligini ko'rgan zahoti iymon keltiradi. Chunki Qur'onni arab tilida bo'lishligi bejiz emas, qasddan tanlangan. Bu bir. Ikkinchisi, nutqi past deyapsiz. Qur'onni nutqi past emas. Qur'on, Qur'on. Yer yuzida mavjud adabiyotlar ichida, ya'ni insonlar o'zlari tasavvur qilgan adabiyotlar ichida eng balog'atli, eng fasohatli kitob. Siz Zamaxshariy degan odamni bilasiz, to'g'rimi? Siz o'zi Qo'qondanmisiz? Ovozingiz kelmay qoldi, bitta qaytarib yuboring. Qo'qondanmisiz? Abror aka, ovozingiz kelmayapti. Endichi, alo, eshitilyaptimi? Menga eshitilyapti, Domla sizdan so'rayapti. Siz qayerdansiz, Qo'qondanmisiz, deyapti. Marg'ulondan. Marg'ulondan. Xo'p. Chevezdan mana Marg'ulondan siz deb to'g'ri topgan ekan. Marg'ulondansiz kerak deb o'yladim Chevezdan. Zamaxshariyni bilasiz-da? Zamaxshariyni eshitganmiz hammamiz. Zamaxshariyni Asasul Balog'a degan kitobi bor. Ya'ni balog'atning asosi, balog'at fundamenti degan kitob bor. Ana shu kitobda tilning balog'ati to'g'risida misli ko'rilmagan kashfiyotlarni chiqargan. Hatto mubolag'a qilib aytganda, arablarga arab tilini Zamaxshariy o'rgatgan. Arablarga arab tilini Zamaxshariy o'rgatgan deyishadi. Aslida bular Alloh taoloning bir hikmati. Endi Mutawwal degan kitob bor. Al-Mutawwal bu Sa'duddin Taftazoliyning kitobi. U kitobni o'qisangiz, bu mana bu Talxis degan kitob bor. Talxisul Balog'a degan kitob bor. O'sha kitobning sharhi. O'sha kitobda tilning xususiyatlari to'g'risida ilmiy ishlar ular. Akademik ilmiy ishlar. Uni o'qiganingizda keyin kirib borib bilasiz. Adabiyotning naqadar chuqur ma'noga ega ekanligini, so'zni qudrati naqadar kuchli ekanligini. O'sha joyda arab tilining Qur'on xususiyatiga aloqador johiliyat davrida odamlar til bilan she'riyat bilan o'ta da'voni kuchli qilganlarida Qur'on hammasini lol qoldirganini, qaysi uslubda, qaysi balog'ada lol qoldirganini ko'rish mumkin. Ya endi bu lol qoldirgan o'sha qabilani o'zida olganda butun dunyodan olmaganda aka. Taftazoni qachon yashagan? Bilmayman u siz aytib turgan odamni. Amir Temur bilasiz? Albatta bilaman. Amir Temurning shayxi bo'ladi, Sa'duddin Taftazoniy. Amir Temurning ustozi bo'ladi. Amir Temur davrida O'rta Osiyoda yashagan odam Qur'on fasohatidagi o'sha johiliyat davridagi arablarni Qur'on naqadar mot qilganini, hozir ham arab tili xususiyati bo'yicha luboy tilni oldida Qur'on peshqadam ekanligini isbotlagan. Misol uchun, balog'atda shunday gap bor. Jumlalar shunday tuzilish kerakki, bir jumlada ikkita bir xil gap qaytarilmasligi kerak.
Bitta misolni aytyapman sizga. Buni endi tilni o'qiganda bilasiz-da, men o'zi balog'atdan o'qituvchiman, dars berganman oliy islom ma'hadda. Arablarda bir jumla tuzishgan. Al-qatlu yaqta'ul qatla degan. Mana shu jumlani arablar, ya'ni fasohatni da'vo qilgan arablar bunga o'xshagan jumlani hech kim tuza olmaydi bunga o'xshashini degan. Al-qatlu yaqta'ul qatla. Nima degani? Qatl qatlni kesadi degani. O'zbekchasiga. Juda ham katta ma'noni ifoda qiladi. Buni sharhlash uchun ancha ya'ni fasohat kerak. Bittasi qarang. Bir odamni bir odam o'ldirdi. O'ldirgan qotilni jazosi qatl bo'lish kerak. Nimaga desa, chunki qotilni jazosi qatl bo'lsa, keyingi qatlni to'xtatadi shu. Jazo to'xtatadi. Ana shu jumlani ifoda qiladigan jumla bu. Al-qatlu yaqta'ul qatla. Qotilning jazosi qatl bo'lsa, keyingi qotillikni to'xtatiladi degani. Qarang fasohatni go'zalligini. Shunda Qur'oni Karim mana shu jumlaning muqobilida oyat nozil qildi. U oyatni qarang. Walakum fil qisosi hayatu ya ulil albab la'allakum taqilun dedi. La'allakum tattaqun dedi. Ya'ni sizlar uchun qasosda hayot bor dedi. Sizlar uchun qasosda hayot bor dedi. Yuqoridagi jumlaga bu jumlani Qur'on muqobil qo'ydi. Endi fasohatini taftazoniy sharh qiladi. Mana shu fasohatni. Qur'onning jumla tuzilishligi bu insoniy qo'l inson qo'lidan kelmaydigan jumla bu. Qanima degani desa, qasos, qotildan qasos olish maqtulni egalariga oid. Birinchidan ikkinchidan qotildan qasos olishni qonuniylashtirilmasa odamlarning hayotiga xavf tug'iladi. Shuning uchun qasosda hayot bor deyapti. Aql egalariga bunda tushuncha bor deyapti. Keyin jumlada ikkita bir xil kalima yo'q. Walakum fil qisosi hayatu ya ulil albab. Bunaqa jumla yo'q. Ya'ni al-qatlu yaqta'ul qatlada qatl kalimasi ikki marta ishlatilyapti. Men sizga bitta misolni aytyapman. Agar filolog bo'lsangiz, hozir dodda borishingiz kerak. Filologiyani bilmagan odam, ha, endi bu o'tib ketaveradi. Nima uchun arab tilida deganingizga va nutqi past deganingizga aytyapman. Yo, u sizning tasavvuringiz. Qur'onni o'qigan odam, arab tilini bilgan odam bunaqa demaydi. Hatto o'zbek tili haqida ham bunaqa deyishga haqqimiz yo'q bizni. O'zbek tilini ham nutqi past emas. O'zbek tilini tanqid qiladi-da. Abdulla Qodiriy aytadi, o'zbek tilini tanqid qiladiganlar o'zbek tilini bilmaganlar deydi. Bilmaydi deydi. Ba'zi o'rinlarda lug'at boyligini solishtirsangiz, ba'zi jumlalarda o'zbek tili arab tilidan boy ko'rinadi. Fitratni anaqasi bor. Taqqoslagan shu kitobi bor. Fitrat aytadiki, arab tilida qalb kalimasini ikkitami uchta jumla bilan ishlatiladi. Qalb, fuat deyiladi. Al-qalb, fuat ikkita ekan. O'zbek tilida qalbni nima deyiladi? Yurak, ko'krak, ko'ks, ko'ngil to'rtta ishlatadi. Mana shu jihatdan bizni boyligimizni ham kamsitmaslik kerak deydi. Demak, siz bir jumlaga, ya'ni Qur'onning nutqi past degan xulosani aytishga shoshilmasligingiz kerak. Bu til bu. Bizni qaysi millat bo'lishdan qat'iy nazar tilni bunaqa haqorat qilishga haqqimiz yo'q. Uchinchi savolingiz. Qur'onni bitta jumlasida 20 xil ma'no bor. Uni faqat arablar aytish kerak. Noto'g'ri. Arablar aytish shart emas. Arab tilini o'qigan, o'rgangan odam aytishi shart, lekin bu boshqa fanlarga ham tegishli. Yurak operatsiyasi bilan faqat yurak operatsiyasini o'qigan odam shug'ullanish kerak. Bu jumla to'g'rimi? To'g'ri. Ko'z operatsiyasi bilan ko'z operatsiyasini o'qib o'rganib tajriba qilgan qo'lida diplomi bor odamgina shug'ullanish kerak. Ko'chadan libboy kelgan odam ko'z operatsiyasiga maslahat berishi, u ko'z operatsiyasiga oid kitobni o'qib olib, demak, ha, buni ma'nosi bu deyishga mutlaqo haqqi yo'q. Qur'on ham shu. Qur'onda ikki xil mavzu bor. Bittasi umumiy, ikkinchisi xususiy. Umumiy mavzuni hamma tushunaveradi. Qur'onda aytadi:
bir insonni o'ldirish butun insoniyatni o'ldirishga teng. Nohaq o'ldirish. Yolg'on gapirma. Omonatga xiyonat qilma. Ota-onangni oldida uf dema. Ularga yaxshilik qil. Mushrik bo'lsa ham dunyoda yaxshilik qilishda davom et. Bu umumiy hamma tushunaveradi buni. Hamma amal qilaveradi buni. O'zbekchasini tarjimasini aytib bersa ham bo'ldi, amal qilib ketaveradi. Lekin xususiy mavzular bor. O xususiy mavzularda jamiyatga aloqador masala bor. Hammaga hukm chiqarish mumkin bo'lgan gaplar bor. U gaplarni endi mutaxassisga murojaat qilinadi. Go'yo boshqa sohalarda murojaat qilinganidek. Bo'lmasa chalkashlik paydo bo'ladi. Ateistlar bilan bizni o'zimizni musulmonlarni ichidan chiqqan xavor jamoatini men uslubini shuning uchun bir xil deyman. Ateistlar o'ldirish kerak degan oyatni ko'rsatib, ana islom xato deydi. Xavorijlar, Abdulloh Zufar bolalari ana o'ldirish kerak ekan deb o'zicha tushunib olib, odam o'ldirishga tushishadi. Ikkalasi ham uslubda xato qilyapti. Ikkalasi ham bu oyatni qanday tushunish kerak? Bunda ulamolardan so'rash kerak. Nima degani bu deyish kerak? Mana hozir Amirman degan profil bizdan so'radi. Niso surasi 89-oyat. Uni ma'nosini oldingi oyatini keyingisini tushuntirib berdik. Ha, odam o'ldirishga aloqador masakan bu deb xulosa chiqdi oxiri. Endi mana shu oyatlarni mutaxassislarga aloqador oyatni xohlagan odam xohlagan joydan aytib ketaverish kerak. Hamma musulmonlar, ya'ni butun insoniyat shuni bir xil saviyada tushunish kerak desa, unda imtihon mavzusi yo'qolib qoladi. Imtihon ham kerak-da. Siz bir oyatni o'qib to'g'ri tushunishligingiz uchun sizga fursat kerak. O'sha oyatni o'qib noto'g'ri tushunib, o'sha noto'g'rini tanlab ketadigan odamga ham imtihon kerak. Hamma bir xil saviyada bo'lmagan, butun dunyoda unaqa gap yo'q. Endi shu misolingizni aytay. O'zbekiston konstitutsiyasini hamma o'qib xohlagandek amal qilib ketsa bo'laveradi. Nima uchun uni O'zbekiston konstitutsiyasini hamma xohlagandek amal qila olmaydi? Nimaga uni sharhlaydigan qarorlar, qaror osti qonunlar, qonun osti qarorlar kerak. Nima uchun? Chunki davlatchilik shunaqa. Konstitutsiyani huquqshunos o'qiydi. Qonunni, qarorni uni mutaxassislari chiqaradi. Shu javobim. Xo'p, endi nimaga kelgan bo'lsak, siz baribir o'sha kutgan javobni bermayapsiz. Agar siz aytib turgandek, o'sha yurak operatsiyasini o'qib chiqqan odam o'sha qila oladi degandek, arab tilini o'qib chiqqan odam o'zi talqin qila oladi deydigan bo'lsangiz, nimaga bo'lsam ilmiy ochilishlar bo'lib turgan har bir nimani mana Qur'onda mana bu yerda keltirilgan degan so'zlarni iminni arablar aytayapti unda. Qolgan millat odamlari aytmayapti buni. Bunga nima deysiz? Noto'g'ri tasavvurga o'tirib olyapsiz. Kimdir nimadir desa, islom unga aybdor emas. Nima uchun arablar diskotekada tansa tushyapti? Ana islom xato deyishga xulosa emas bu. Kim nima deyishdan qat'iy nazar, Qur'on va sunnat islomning asosi hisoblanadimi? Ha, uni arab tilini o'rganmay, o'qimasdan umum bashariyga aloqador mavzularni xohlagan odam gapirishga haqqi yo'q. Bu ilmiy haqiqat bu. Boshqa misollarni shuning uchun keltiryapman. Kimdir noto'g'ri talqin qilayotgan bo'lsa, uni o'zi javobgar. Bizda san'at degan tushuncha bor. Bir odam o'zicha chiqib olib, mana mash talqinimga hamma amal qiladi desa, hamma ergashib ketmaydi. Islom ummati ahmoq emas unaqa. Sanadini so'raydi, qayerdan olyapsan buni deydi. O'zidan o'zi chiqib olib, mana bu oyatga ko'ra aroq ichish halol ekan desa, hamma ergashib ketavermaydi. Qayerdan gapiryapsan buni deydi. Ya'ni o'rtada hech kimda xos xususiyat yo'q. Qur'onning arab tilida nozil bo'lishligi boshqa millatlarni ilmda rivojlana olmasligiga sabab bo'lmagan. Qur'on arab tilida nozil bo'lyapti, Fors o'lkalarida, ya'ni Turkistonda, Buxoroda Imom Buxoriy chiqib hadis to'plab, Qur'ondan keyin ikkinchi o'rindagi odamga aylanyapti. Termiziy 3-chi o'ringa aylanyapti. Ular arab emas. Arab emas, sihohi tis'a degan hadis to'plami bor. 9-ta sihohi tis'a, 6-tasi 6-ta emas, 7-tasi ajam, arab emas. Bir dona Imom Muslim arab. Ya'ni Abu Dovud ham arab, qolganlari arab emas. Bu, ya'ni
İslomning ta'limoti faqat arab tiliga xoslanmagan, arab millatiga xoslanmagan. Arablar ham o'zini Qur'onini to'g'ri o'qimasa, orqada qolib ketaveradi. Boshqa millat agar to'g'ri o'rgansa, oldinga chiqib ketaveradi. Buxoriyning qilgan ishi arab tilini o'rgandi, bordi, ilmiy asosda payg'ambar alayhissalomga aloqador hadislarni topdi, o'rgandi, kitobiga sahih to'planib yozib qo'ydi. Bo'ldi shu ishi. Bu oddiy ish emas. 10 ming kilometrdan oshiq yo'lni peshqon bosib o'tgan shu odam, shu hadislarni to'plash uchun. Ha, Abror aka, uzr, men gapingizni bo'laman. Mana shu yerda iloji bo'lsa muxlislaringizga aytib yuborsangiz, mani lichkamni to'ldirib yuborishdi o'zi. Uchrashaylik, ko'rishaylik degan so'zlar bilan. O'shanga ortiqcha tahdidlar bo'lmasin. Ha. Faqat so'zlaring bo'lsa yuzimga mana shu yerda aytinglar, lekin lichkamga yozish shart emas. Yo'q, bu Bek degan profil Marg'ilonda katta bo'lgan bola, Marg'ilondagi ajdodlarimizga muxolif bo'lib olgan bolaga yozmanglar ichkasiga birodarlar, meni muxlislarim yo'q, hech qanaqa meni muridlarim ham yo'q, bu yerda yori do'st birodarlarimiz. Birodarlar, shunaqa qilmanglar, bu odamlarga biz haligi yuqorida aytganimizdek bir ekzemplar sifatida gapiryapmiz. Bularga bu gapimiz ta'sir qilish qilmasligi bizga muhim emas. Siz birodarlarga dahriy ateistlar bilan qanday gaplashishlikda bir master class o'tyapmiz. Bularni aytayotgan gapi bilan bizning gapimizni solishtiringlar, bo'ldi. Uni lichkasiga yozmanglar, iltimos sizlardan. Umuman keragi yo'q. Biz islomimizni ideologiya sifatida, g'oya sifatida naqadar yorqin, navqiron va bularni qo'pol qilib aytganda belini sindirib qo'ya oladigan ekanini isbotlaylik, bo'ldi. Boshqa narsaga o'tmanglar. Farruh Buroy ham savol bermoqchi ekan.